Bo'lmasa boshladik. Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Islomjon Uz YouTube kanali obunachilari, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Akalar, bugun biz xudo xolasa Andijon, Paxtaobod chorva mol bozori, buqa bozorida xudo xolasa novoslarimiz qatoridan xudo video lavhalarimizni boshlayapmiz. Xo'p, akalar, bugun kunimizga 23-mart bo'ldi, yakshanba. Biz yakshanba mol bozori Paxtaoboddamiz akalar, xudo xolasa. Bugun xudo xolaslarga mana qangi madabuzaydan tortib kattalarigacha xudo xolasa chiroyli qilib yordam berishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan kanalimizga obuna bo'lganlar albatta obuna bo'lib va videoyimizga bittadan like qilas tugmachasini bosib qo'yishinglarni so'rab qo'ygan bo'lardi akalar. Xo'p, bir chekkadan xudo xolasa sizlarga yordam beramiz akalar, xudo xolasa. Like'lar bosinglar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar albatta obuna qo'yishni unutmanglar. Nech pulga sotildi Kamronbek bu? Qanchaga? 15.5 dan yil. Azobunacha 15.5 ming sotildi. Nech pul bo'libdi bularimiz? Aka, assalomu alaykum. Ikkitasi 23 dan sotildi. Ikkitasi 23 dan sotildi. Bularimiz-chi? 23 kam bor ular. Bularda 23 kam bor azobunachilar. Greenford so'ragan jonli efirda hozir jonli efir qildik. 1 soat, fash 2 soat yaqin jonli efir qildik akalar. Shunda jonli efirda Greenford so'raganlar bo'ldi. Mana shu videoda bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 21 million so'mdan kam bor ekan. Bo'larni nechiga olsin aka? Bo'yni qanchaga olsin? Biri 5 ga olasiz. Biri 5 plus 1 10 ha? Biri 5 ga olarsiz azobunachilar. Biri 5 ga bo'yinlarni ola olasizlar ekan. Savdolar nech pul bo'ldi bularimiz uchalasini? Ikkitasini 46 ga sotdi endi. Ikkitasi 46 ga sotildi. Kattaroqlari ular, ha? Bundan ko'rsa dadaroq. Dadaroqlar. Bularda 21 dan kam bor deyapti akalar. 23 dan kam. Ha, 23 dan kam bor. Bularda ham 21 da ustida bo'lgandir savdosi? 21 da ustida savdosi bo'ldi azobunachilar. Ishqibozlar. Telefon nomerni ayting aka. Telefon nomerni ayting. Telefon nomeri 33lik 114 114 28 29. 28 29. Vodiy bo'ylab dastlabki bormi-yo'qmi? Bor, eplasa. Bor, eplaqa berasiz. Bo'ldi akalar. Gaz akalar, umuman problema yo'q. Shunday kelasizlar, kalonga to'g'ri olib boradigan bo'lyapti akalar. Xudo xolasa dastlabkasini umuman hijoat olmaylar akalar. Mana dastlabkasini ham sizlar uchun so'rab qo'ydik, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, 17.5 dan. Bitta o'zi. Bu moyam. Bu azobunachilar mana shu novosimiz 17.5 dan sotilib kelasi. Qaysi biri qoldi aka sizda? Nech pul bu? 17.5 gap, jinda kam. 17.5 jinda kam bor azobunachilar. Mana novo so'raganlarga, ko'chat so'raganlarga mana ko'chatlardan azobunachilar. Qirg'izistonda novosi hurmatli obunachilar. Mana bularda pechatlari bilan. Savdosi nech pul bo'ldi? Aytib qo'ying savdosini. 16 million 700 ming so'm bo'ldi. Ustiga qo'shgan savdosi beramiz, ha? Telefon nomerni ayting. 93lik 127 72 92 nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Bo'ylari bron yaloqsini pilisiga. Bron pilisiga olarasizlar ekan azobunachilar. Ana akalarimiz. Maktabga nima chiqmadinglar? Maktab abetdanmi? Bugun bozor uka. Ana ukalarimizni chaqirib qo'yamiz. Azobunachilar, bo'lyapti, Alloh yashir. Rahmat. Narxlarni mana akalar aytib qo'ydik. Bularni sotilganlarni, bular sotilmaganini ham narxini aytdik azobunachilar. Ishqibozlar bo'lsa telefon qila olasizlar bitta novosimizga. Bo'ynati sifatlari yomon emas, duosi yaxshi. Hurmatli obunachilar, 4 ta novosimiz bor ekan. Bo'zaylarimiz, ko'chatlar akalar. Boqma ko'chatlar. Narxlar nech puldan bular? 7.5 dan berim qo'yibsiz. Qo'y suvi 17.5 dan, kami bor-a? Yo'q, kami yo'q. Kami yo'q. 17.5 dan beriladigan narx, ha? 17.5 dan beriladigan narx ekan akalar, mana qaranglar. Molimizni sifatiga qarab qo'yaverasizlar akalar. Shved paroda mana, shvedlardan. Mana akalar. 17.5 dan bo'lishi akalar. Telefon nomerlar. Telefon nomerlar. 77lik 193 90 nomerlariga aloqa chiqarasizlar. Bo'yni 110 pilisiga ola olasizlar azobunachilar. 115 110 pilisiga ola olasizlar azobunachilar. Nech pul deyapsiz aka? Hasan aka, assalomu alaykum. 25 million kam bor. 25 million so'm kam bor. 25 million so'm kam bor deyiladi azobunachilar. Shved novosi. 23 yo'ling dedi.
Mana obunachilar bo'ylari keladi. Bo'ylari 120. 120 ga olasizlar. Pelisda keladi do'st 120 ga olasizlar obunachilar. Do'stan aka. Telefon nomerni aytib bering aka. 95lik. 979 97 95. 97 95. Tayseropa do'sa. Ha, xudo xohlasa. Tayseropa obunachilar. Bo'yda ham bor. Bo'ldi. Chiqozali. Hurmatli obunachilar, bunaqa ko'chat boqma so'ragan aka-ukalarimizga qatorga kelib qoldik, xudo xolsa, bir chekkadan. Necha puldan ko'p bularni narxlari? 15 dan kam. Ikkalasi 15 dan kam bor. Bularimiz-chi? Bu Qizilgedon 17. Qizilgedon. 17,5 dan kam bor, hurmatli obunachilar. 1 2 3 4 tas. Bo'yni hurmatli obunachilar, 1 dan plyusga qarab ketaveramiz. 15, 20 shunaqa qarab ketaveramiz bo'ylar. Ikkalasi 18,5 dan kam bor. Narigi ikkalasi-chi? 23 dan. 23 dan kam bor. Ishqozagi telefon nomerlar. 90lik 170 14 48 90lik azobunachilar. Mashina bo'lim necha keladi? Bo'lim birinchida. Birinchida 125 30 ga qarab keladi. 125 to'g'ri, 125 dosi pilisida. Akalar ishqozlar olsa telefon qila olsa, dasavkadan umuman vodiy bo'la xavotir olmanglar qilib berishadi, dasavkalarini hamma joyda qilib beradilar. Akalar ishqozlar olsa telefon qila olsa. Mana, buru Pochtizga bo'ladi. 1.5 dan deylik, 1.5 dan boshlab 1.10 ham bor, 1.15 ham bor, 1.20, 1.25 liklari bor akalar mana xudo xohlasa bir chekkadan ko'rsatdik, qo'ldan kelgancha. Ishqozlar olsa telefon qila olasiz akalar. Hurmatli obunachilar, 3 ta novosimiz bor ekan hali. Mana novoslarimiz. Ayollar pastda turibdi. Novosimiz bo'ylari keladi, hurmatli obunachilar. 1.10 pilisga olarasiz akalar. Yer yaqin novoslar. Aslan akalar sifatlariga bir e'tibor berib qo'yasiz novoslar. Oyog'i pastda turibdi, betondan pastda, mana beton bo'lsa, betondan pastda turibdi. Mana betonda baland turgani. Bo'y nechiga olsin aka? Bo'ylarini biz bilmaymiz. Bo'yni aka, nargilar 1.10 aytdim. 1.15 dan olisharsizmi? 1.15, 1.10 pilusi 1.15 yaqin novos akalar. Yerga yaqin. Bittasi shivet ekan, ikkalasi nari ham shivet shekilliga. Ikkitasi shivet, bittasi qora. Uchalasi ham o'zimizning mesnilarmi yo Qirg'izistonnikimi? Qirg'iziston mollari. Necha puldan deyapsiz? Savdosi necha pul bo'ldi? Narxi necha pul aytdinglar? 53 million 53 million berdi. 53 million so'm uchalasiga pul berdi. Bermayapsiz. Qo'ysa beramiz. Shunday qo'ysa beriladi. Donasi necha puldan bermayapsizlar? Donasi qanchadan bo'ladi? 17 million 700 dan tushdi. 17 million 700 ming so'mdan berilmadi azobunachi. Ustiga ozginadan qo'shganga udosi beramiz deyapti. Telefon nomerlari aka? Ayting. 99lik 901 81 13 nomerlariga. Xo'p, 93lik yana bittasi. 201 ayting aka. Bu ashi bittasi bo'ladi. Bittasi bo'lar ekan. Xo'p, hurmatli obunachi, ishqibozlar olsa qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Mana mollarimiz akalar. Telefon qilib savdosini eshitdinglar, necha pul bo'layotganini ustiga qo'shib, chicha qo'shsa beramiz deyapti, xudo xolisa. Mana aka. Necha pul deyapsiz bularni? 17,5 dan kam. Azobunachilar 17,5 dan kam bor deyapti novoslarimiz. Mana novosamiz. O'zimizning mesni ham ikkalasi. Qirg'iziston mollarimi? Qirg'iziston mollari deyapti azobunachilar. Uchalasi ham. Ha, joy. Necha puldan narx aytyapsiz? 17,5 deyapti. 17,5 dan kam bor. Savdolar necha pul bo'ldi? 16,5 dan so'rayapti. Bilib bo'lgan yaxshi 16,5 dan bo'lyapti. Shunga qarab savdo qila olasizlar azobunachilar. Bo'ylarni taxminan xo'p 5 pilusi 10 atrofidagi novoslar azobunachilar. Kilo nomerlar ayting aka. 91lik 607 7005 nomerlariga aloqaga chiqarasizlar akalar. Ana novoslarimiz hurmatli obunachilar. Ishqibozlari qiziqqan aka-ukalarimizga olib boqib qo'yaman. Mana shu zo'r ekan. Menga yo'q degan aka-ukalarimiz mana novoslar akalar. Necha pul oldi aka novosimiz? 17 million so'm bo'ldi azobunachilar novosimiz.
Bo'ylar ashi 1.10. Bunisini ham sotdi Islom. Bunisini ham siz sotdingiz. Zo'r. 17 million so'm azobonachilar. Haligi Mesni bu? Mesni. Shved 22 million 700 sotdi. 22 million 700 ha? Hali Shved. Shvedda. Zo'r o'tdi. Mana azobonachilar. Nima bo'lyapti? Nech pul oldi? 47 kilo chiqdi. Qancha bo'ldi? 22,5? 22,5 bo'pti azobonachilik. 147 kilo kelibdi. Novosimiz azobonachilar. Ana bo'lmasa aytmaylaring. Ostan bular narxlari kelindimi? Kachamasdan. Nech puldan deyapsiz? Jonli efirda ko'rsating hurmatli obunachilar bularni. 18,5. 18,5, 20. 18,5dan olaman. 18,5 dan ikkalasi. Moni 18 kami bor, moni 17 dan kam. 17 dan kam bor ikkalasi. Ikkitami bu yerda, Bezat? Ha, ikkita. Bu yerda ikkita. Hurmatli obunachilar, 18 dan kam bor deyapti. 18,5 ikkalasini. Ma ikkalasini nech pul berding? 18,5. 18,5 mi bularmi? 18,5 dan kam bor ekan obunachilar. Ishqibozlar, Bezat telefon nomerini aytmi? 93lik. 93lik. 642 47 49. Uyda ham bor yana. Uyda ham bor. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qila olasiz. Bo'ylarni ashi 1.15, tepasi 1.20 yaqin novoslar. 1.10liklari ham bor ichida. Azobonachilar. Ishqibozlar, qiziqqan aka-ukalarimiz mana mollarimizni chekadan syomkasini qildik. Boshda aytilgan narxlar mabodo hozir ikkinchisi adashib ketgan bo'lsam, birinchisi Bezat o'zi narx aytdi. Sheytlar mana akalar, qiziqqanlar ishqibozlar bo'lsa telefon qilaverasiz akalar, xudo xolisa. Qaysiroq, uyda ham yana bor ekan. Qirg'iziston novoslar akalar. Valloh obunachilar, mana ertalab ko'rsatgan jonli efirimizni birinchi boshida chiqarganmiz. Nech pul bo'ldi savdosi? 20 millionga barakasi. 20 millionga barakasi bo'ldi. Aka, salom alaykum. Demak kelan ham aytdi. 200 ming beryapti. Tapilla hoji aka. 20 million 200 ming so'mga berilmayapti. Aka 21 million bering, bering. Yo'q, men ham yomon gapirmayapman. Tarozi tortib ko'rmadinglarmi? Yo'q. Tarozi tortilmadi azobonachilar. Pul bilan mol tortib. 1.10. 1.10 bo'ylari kelgan azobonachilar. Kelosida. Xudo xolis. 21 million kami bor. Gapiring. Bu hali 300 ming bergan, 500 mingga oldik bor. 100 mingdan so'ra. Yetalaysagan. Yetalamayman aka. 500 mingga oldik bormi? Olmayman 500. Hop. 100 mingga bersangiz ol. 300 mingga oldik. Ko'ringiz toplasa ber. Nech kilo keldi? Azobonachilar. Taroziga qarating. 55 kilo kelyapti. Tarozi yaxshi ko'rinmayapti. Kamerada yaxshi ko'rinmayapti ekan. 55 kilo kelyapti kilosiga. Nech pul olindi bu? 2 million 550 ming so'm. 2 million 550 ming so'mga olindi azobonachilar. Sog'liq qo'yamiz mana. Hop, hurmatli obunachilar. 55 kilo keldi tog'a. Zo'r keldi. 55 kilo keldi. Hurmatli obunachilar, bu yerda tarozimiz akalar mana mol va qo'ylar tortish uchun deyapti. Telefon nomeri 94lik 672 17 94 nomerlariga aloqa chiqarasizlar ekan. Uydan ham Paxtabod bo'ylab qo'yni. Uydan borib nimalar qilib kelinaveradi. O'chab bitta bo'lsa bittaga bola, ikkita bo'lsa ikkitaga. Tarozimizda bir dona molimiz 20 ming so'mdan tortilyapti ekan. Uyga borishlari yo'l kirasi bilan bitta molga mabodo bitta molga chaqirsa mana shu Paxtabod territoriyasi Yoqubovga yo'qmasa Yolg'izov taraflar. Nech pulga borasiz yo'l kirasi bilan bitta molga? Misol uchun bitta mol oladigan bo'lsa, Yoqublarga nimalarga 100 ming so'm boryapti. 100 ming so'm bora olasiz. Qolgani 10 ming, 20 mingdan qo'shilaveradi. 20 ming so'mdan qo'shilaveradi. 20 ming so'mdan qo'shilaveradi azobonachilar. Misol uchun Yoqubga oddiy misol, mana shu Paxtaboddan Yoqubga 2 kilometr bo'ladigan bo'lsa 100 ming so'm yo'l kirasi bilan. Yo'l kirasi ichida 100 ming so'm tortishi, bitta mol tortishi. Uni yog'i 20 ming so'm har bitta molga qo'shilib ketaveradi azobonachilar. Ana tarozi.